Hacı erkek kişi mi ayol kişi mi siz ya? Erkek kişi. Siz tuxum soruyordu da hazır. Tuxum var mı dedi. Eğer ayol kişi oldu ben tuğlayayım. Gitti. Mal içken mi? Turup da özü kuyu verip koydu ya. Bana hafı oldu lan. Hafı bu ben yutu aldım. Hazı bari pakrizge kuyup koyamam. Çolapını sat var ağamıza. Hazır ben yakarayım. Sinem. Gelin maçta bir tas telefon kılı yaptı. Kimlikimi bilmiyorum ben. Ayol kişi mi erkek kişi mi? Ayol kişi yok şey yaptı. Ayol kişi yok şey yaptı. Eğer erkek kişi buladıkken olsa ayarına pul vermeyeyim ben. Ayol kişi buladıkken olsa ben ikerisine pul dolayı ötkideyim. Bulur adamı? Adiljon Hamidov boshchiligidagi Vodiy tuyalari Sarbon shifo sanatoriyasida tabobat asosida shifobaxsh tuya suti yordamida quyidagi kasalliklarga shifo topishingiz mumkin. Jigar xastaliklari, sirroz, gepatit B, gepatit C, qandli diabet, allergik kasalliklar, oshqozon ichak kasalliklari, buyrak xastaliklari, yurak qon tomir kasalliklari, asab kasalliklari, bronxit, bronxial astma kasalliklari bo'yicha murojaat qilishingiz mumkin. Shuningdek, shifo maskanida dam olish va tibbiy muolaja xonalari mavjud. Sog'ligingizga hozirdan qayg'uring. Murojaat uchun telefonlar 91 668 5200 90 408 0080. Manzil: Farg'ona viloyati Toshloq tumani Zarkent shaharchasi Dasht mahallasi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Sog'misizlar? Salomatmisizlar? Azizlar, biz hozir Surxondaryo viloyatidamiz. Surxondaryo viloyati Boysun tumani. Boysun tumani Sayroq qishlog'iga keldik. Anvar aka bir joyga olib keldi. Mana narsaga e'tibor beringlar-da azizlar. Bu daraxt tabiat yodgorligi sifatida davlat qaramog'iga olingan chinor. Yoshi 950 yilga yaqin ekan. Balandligi 26 metr. Shox shabbadalarining diametri 21 metr. Tanasining balandligi bo'yicha o'lchami 9.7 metr. Tanasining ildizi bo'yicha o'lchami 16.5 metr. Kavakning yer sathidan o'lchami 3.5 metr. Xullas, ma'lumot, chinor bo'yicha ma'lumotlar o'zbek tilida hamda ingliz tilida berilgan ekan. Qadimda bu chinor, hola nima bo'lgan bu chinor? Qisqacha aytib bering. Nechinchi yillarga to'g'ri keladi bu? Revolyutsiya paytida maktab sifatida kimlar o'qigan endi bu yerda? 20 yilga qishloq kengash idorasi bo'lgan. 35-31-32 yillarga mana 1-chi otliq askarlar polkining lager kutubxonasi bu joylashgan bu yerda. 36-chi yilda savdo do'kon bo'lgan. Undan beri bu yashab kelyapti. Bu yerda shu qishloqdagi bolalar o'qigan. Bu daraxt hozirgacha hayotda. Shu daraxt uchun ham kelishadi. Odamlar hozir bilishimcha bu yerda bemorlar ham yuribdi. Bemorlar ham yuribdi. Nima? Shahrga davo bu suv bor. Bu yerga odamlar kafeyaga kirib, mana shahr suvini ichib, shifo topib ketyapti. Bu qurtlar o'zingiz tayyorlaysizmi bu qurtlarni? Yo'q, men olib sotarman. Tayyorlaganlarni klientim bor, olib kelib beradi. Barakasini bersin, mana qurtlar qaranglar, chiroyliligini. Men sotaman. Alhamdulillah. Mayli yaxshi bo'ldilar. Xo'p, kirib ko'rsa bo'ladi bu maktabni. Xo'p, bu yerda o'sha qadimda hozir mana aytishlar bo'yicha va idora ham mahalla idorasi dedingizmi? Qishloq idorasi bo'lgan mahalla. Qishloq idorasi ham bo'lgan ekan bu yerda qadimda. Maktab ham bo'lgan ekan. Bismillah. Chinor haqiqiy mana ko'tdi chinor. Eshiklari bo'lgan ekan. Eshigini bog'lab qo'ygan ekan, hozir yopib ko'ramiz. Ichkari kiramiz. Bismillah. Qanaq joylashganligini bu yerga odamlar. Xola, anu yasatilgan narsalar o'sha mahalda qo'yilganmi tepadagi? Hozirda yasatib qo'yibdi-yu. O'sha mahalda qo'yilganlarmi? Nechinchi yillarga to'g'ri keladi?
mahalla bo'lgandan keyin qo'yildi. O, tepadagilar ya. Xo'p, endi bu yerda qadimgi ko'zalar. Bilmayman, endi nechinchi yilga to'g'ri keladi bu ko'zalar. Panormi? Panor. Gitara mı? Nima? Bo'tdan xumlar, savat qanaqadir. Ana o'sha chinorda. Tepasi. Bu ham bir qiziq ma'lumot. Kelib bir tomosha qilsa o'ladigan joy. Agar kim eslasa azizlar, Qunduz yana kelgan, aylanishga kelganda mana shu xolani oldida o'tirgan mana shu yerda. Mana shu yerda o'tirgan, sheriklari tushib, bu chinorni ko'rib chiqishgan edi. O'shanda Qunduz yana mana shu yerda o'tirib kutib turgandi sheriklarni. Mana o'sha chinor. Keyin mana bu yerda baliqlar bor ekan. Qisqacha mana shu baliqlarni ham ko'rsataman sizlarga. Adashmasam, marinka baliqlar. Bu yerda mana baliqlar ham bor ekan. Ko'rishinglar. O'sha marinka baliqlari. Juda ko'p baliqlar. Xo'p, qadrdonlar. Mana biz Tojikistondan chiqib, Rigardan Denovga, Denovdan Sangardak o'sha sharsharasiga, Sangardakdan chiqib haligi O'tkirbeyga, ya'ni o'sha bemor roldiga kirdik. Undan chiqib mana Boysundi, mana shu nima dedi? Nima edi? Sayram qishlog'iga keldik. Hozir Sayramdan bilsalaringiz, haligi Boysundagi tepalik bor edi. Tepaga qarab chiqib ketadigan fizika qonunini buzgan tepalik bor. Ana shu tepalikka qarab hozir yo'lga chiqamiz. Xo'p, azizlar, sarguzashtlarimiz davom etyapti. Boyagi chinor bu tomonda ham bor ekan shu chinordan. Adashmasam, ikkita ekan bu katta chinordan. Hozir bunisini ham ko'rsatishga harakat qilaman. Diqqatga sazovor joy. Aniqlanmagan davlat muhofazasiga olingan. Mana chinorni qaranglar. Bu yerda ham mana eshiklari o'sha qadimiy. Yo, bu qadimiy bo'lmasa kerak yo'q, bu lekin chinor haqiqatda qadimiy. O, buni ham chekiramiz. Ayo, qaranglar. Bu chinor yongan ekan, ustoz assalomu alaykum. Qalay ekan? Mashhadda bolachalar o'qigan. U rais xonasi bo'lgan. Ha, hozir undan 6dan 7 ta chinor bo'lganda. Xola ma'lumot berdilar, o'sha revolyutsiya davrida berib bor ekanda. Bu foydalanib kelinar ekan, shu qadimda mahalla komiteti ham bo'lgan ekan. Nariga bolalar o'qigan. Bende oyna kadar bolalı okuyum, işte oturuşu okuyum. Kelinci, oturunca ustaz maddetçi. Sohbet izi olamız. Bu ne madı böyle, ustaz kirinci? Hayırdır. Manu ne madı böyle? Bu da işlem bozu gerek. Manu. Bu mu? Bu ne bu? Bu ne madı bende bu? Ne madı böyle sizin? O adamlardan sorunca yapmadılar mı? Bu. Bu bransa tüketiyor mu diyeyim? Yok, tüketi olmaz. Bu hayvanda şeklin çıkar gene bende. Mo'yinda hali ruslar davrida bilsangiz adashmasam o'sha shiva payg'oniga o'xshagan mana shu hali xumpumni pechkadan
pum-pum ko'taradi, xo'pmi? Shunaqa narsa bo'lishi kerak. Juda qadimiy narsalar. Obod qishloq dasturi doirasida o'tkazilgan sportning futbol turi bo'yicha faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritgani uchun Qo'shchinor jamoasi taqdirlanadi. Bu o'tirgan odam ichish kerak. To'g'rimi? Nima dedingiz, akajon? Chiqing sizlar. Nima demi? Mana shu tomonga. Qaysini? Anami? Sizlarda ko'zimni qisib ko'rinyapsiz, lekin qachonlarda kelib kino o'gamisiz bir-biringizga? Oxunov tog'a, sizga savol. Nimaga qayerga borsak sizni tanishadi? Yo, tanimayapti. Kecha qumariqqa, gastinitsa Turonga to'xtaganimizda ham nimaga chegirma bizga bo'lmadi, shaxsan sizga bo'lyapti. Bu haqda ham bering. Ma'lumot. Tanib olganda bu kishini. Ma'lumot bering. Oxunov TV, bering ma'lumot. Avvalambor assalomu alaykum, biz yaqinda ko'rib turgan yaxshi insonlar, musulmon ahli, yaxshi mushlar. Biz mana Tojikiston Respublikasidan Surxondaryoga o'tdik. Mana bemorlardan xabar oldik. Qolaversa mana shogirdlarimiz bilan turizmda rivojlantirishga ozgina bo'lsa-da o'zimizni hissamizni qo'shaydik. Mana chiroyli sharsharlarga bordik. Mana yana ketyapmiz hozir mana chinor tagida o'tiribmiz. Ayron qiladi va ayrondir. Mana shu yerda mana pomidor bog'ining aralashgan, yana rayhonlar qo'shilgan ayronni ichmaymiz degan majburlab yurib qilib ketgan senimiz ustochasida mana sizlar bilan suhbatlashib o'tiribmiz. Ha, Ismoil hoja akamiz. Ha, gapingiz bo'ldi. Hali o'zingiz gapingiz bor, umringiz bo'lmas. Bu gaplarni qayerdan olasiz? Google'da ham yo'q-ku. Sinimizni stolchasida o'tiribmiz degan qo'shimchani. Yo'q, endi ayronni majburlab qo'yib berib, qo'yib bergan sinimizni stolchasida o'tiribmiz degan so'zni qayerdan olganingiz? U aytdi, ketgan odamni qaytaryapsiz-da. Baqa keling deyapti. Qo'lida soqqonli bilan muzda suv olib ketyapti. Ichida muz aylanyapti. Hozir kimga ichiradi? Bu suvni kimga ichirasiz? Ichida muz bor. Ayron. Yog'i unadi be. Chaloq, chaloq mana. Muz bu, muz hisob qo'yiladi. Chaloq necha pul? Chaloq 5000. Bir kosasi. Bir kosasi. Bir kosa 5000. Ana savol ham kirib oldi, o'xshab qo'ydi. Chiqqandan keyin 1000 berasan deb o'tirmaymiz. 5000. Qaysi beraman? Kirib oldi, shuna qilib ekan-ku. Bir kosa chaloq necha pul bo'lgandan keyin 5000 emas, 10000 emas. Unda qanaqasi? Nimaga odamlar kelib yolg'on Siz yo'q, odamlar gapirib, odamlar gapiga ishonmaysiz. O'zingizni ko'zingiz bilan ko'rganingizga ishoning. Odamlar nima demaydi? Odamlar nimalar demaydi? Xo'p, hozir menga qarang, senam. Keling, mana shu topda telefon qilyapti. Kimligini bilmayman. Ayol kishimi, erkak kishimi? Ayol kishiga o'xshayapti. Ayol kishiga o'xshayapti. Agar erkak kishi bo'ladigan bo'lsa, ayolga pul bermayman. Ayol kishi bo'lgan bo'lsa, men ikkalasiga pul to'lab o'tkazaman. Bo'laradimi? Bilmayman. Qiziq ko'ryapti. Yo'q, qiziqda siz odamlar gapiga ishonyapsiz-ku. Keling, siz ham gapingizga ishoning. Men kimligini bilmayman buni, ko'taraman hozir. Hozir ko'tarilmasa, chaloq qilmay ichaman. Ayol bu erkakmi sizga mana shu yerda? Bilmayman lekin. Tamom aytganda, men ayol kishiga aytganim, ikkinchi chaloq qildirmayman. Ha. Biznesmenda, tirichilik. Mayli. Albatta hazil. Sayrob chinorini tomosha qilishga kelinglar. Lekin haqiqatda ham juda mazza, salqin joylar. Ko'taraman. Hozir erkak kishimi, ayol kishimi sizga? Erkak kishi. Siz tuxum so'raydida hozir. Tuxum bormi deydi. Agar ayol kishi bo'ldi, men to'layman. Ketdi. Alo. Va alaykum assalom. Yutdim. Chaloq qolinglar chekkaga. Yo'q, bemalol. Kim bu? Opa yutkizib qo'yardingiz. Ha. Ama tavakkal o'ynadim-ku mana. Erkak kishi dedi, mana yutib oldim hozir. Chaloqni. O'zi ham to'g'ri, yaxtagira. Erkak kishi yoki mana. Ha? Nima deydi? Qayerdan ko'rgansiz? Ovat kishi yo'q, sizni yutib ko'rsatdi. Ana endi tanidi. Sal-pal taniyapsiz endi. Voy sinam, tanishtirib qo'ying bu qizga, meni tanimayapti. Mani ichganim yo'q, turibdi o'zi quyib berib qo'ydi-ya. Mendan xafa bo'ldilar. Xafa bo'lmang, yutib oldim, hozir bor paqringizga quyib qo'yaman cholopni, sotib yuboramiz. Ana. Ana xafa bo'ldi. Tog'a o'tgan yilki mashaqqa chiqib
Ya ben sinim de içerdim her sefer. Alo içmeyeyim herhalde. Ha ne şu hapı hapı buldu. İsrail değil mi? İsmail Hoca gemi içerdiler geldi. Xullas qadirdonlar, videomiz uzayib ketyapti, shuning uchun shu yerga kelganda videoni yakuniga yetkazamiz. Bundan keyingi video roligini kuzatishlaringizni men iltimos qilardim, chunki birdan bir bo'lgan orzuim o'sha Boysun tepaligiga chiqish hamda haqiqatda ham mana shu tepalik real bor narsami, yo'q narsami. Shu narsani ko'zim bilan ko'rish. Xudo xolasi hozir bu yerdan chiqib, aynan o'sha tepalikka boramiz. Hamda o'sha suv ham quyib ko'ramiz. Tarvuzlarni ham tumalatib ko'ramiz. Mashinani xalastoy holatga qo'yib, itarib ham ko'ramiz. Real ko'zimiz bilan ko'rgan narsamizga ishonamiz. Ana opaga o'xshab perevalda bunaqa ekan-a desa ishonib ketmaymiz. Real ko'zimiz bilan ko'ramiz, keyin ishonamiz. Xullas kelinglar, shu opadan chalop ichinglar. Uni opadan ham ichinglar, chaloplariga hali ichib ko'rganmi, lekin maqtashyapti. Hozir sizlar sog'liklaring uchun, o'zimizni qornimiz uchun ana shu chalopni ichamiz azizlar. Ko'rishguncha hamma hammaga xayr, sog' bo'linglar qadrdonlar.